Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Mana motobloklarimizni yangilaridan kelgan. Firmasi Excalibur. Benzinligi bor, solarkaligi bor. Mana benzinligi 11 va 13 o'tkuchiliklari bor. 8 million, 8,5 million narxlari. Solarkaligimizda 10 va 13 o'tkuchligi bor. 10 o'tkuchligi 9,5 million, 13 o'tkuchligi 10,5 million. Так, bundan tashqari mana Zubr 196 modelimiz. Так, buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 16,5 million so'm. Так, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz Buxoro viloyati, Galosiyo shahri. Bundan tashqari mana o'taveradigan жатка koselkalar bor. Va rotorli koselka ham bor. Bular narxi mana rotorli koselka так 7,5 million. Mana bu жатка 8,5 million, yana kelishtirib beriladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Mana hali skladimizda yig'ilmagan motobloklar ham bor. Hali bularni yig'amiz mana. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 022 60 74. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bundan tashqari mana benzinli elektron murabbiylarimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Kelishtirib beramiz.